Bo'ldi, hozir aytaveraman, aka, bir minut. Bolalar, Ko'rdingmi? 8 kishiga osh suzdiryapman. 7 kishiga suzur. Nima 7 kishiga? Shahriyor kelmadi-yu. Tushunmadim. Yana kelmadimi u? Oldingi safar ham kelmagan u. Bundan keyin ham kelmasa kerak. Yo'q. Yo'q, o'zi kimdir telefon qilib xabar oldimi? Nimaga kelmayotgan ekan? Ha, men telefon qildim. Xo'sh. Javob bermadi, qaytib ham qilmadi. Ha, nima qilish kerak? Qilmaydi-ham u. Telefon qilma kerak emas. O'zi chopish kerak u bolani klubdan. Ha, to'g'ri, chopib yuborish kerak уже. Kelmasin. To'g'ri, to'g'ri. Xabar olmagandan keyin nima qilish kerak? Qo'shib turish kerak-da. Xo'sh. Nimaga bormayapsan endi shunaqa qilib choyxonaga? Ko'ynimga hech narsa sig'mayapti. Nima? Aytsam ishonmaysan. Hatto bolamga taylik olishga ham pulim yo'q. Sandan birov pul so'rayaptimi, tushunmayapman. Choyxonaga kelsang shuncha bola bor. O'rtada yoyma qilib to'laveramiz. Nima muammo? Bir safar san to'laysan, ikkinchi safar boshqasi. Kimgadir yuk bo'lish xohlamayman, o'rtoq. O'zichi? Bizda ham ayb bor. Sandan xabar olmay qo'ydik. Choyxonada o'tirib g'iybat qilishni bilamiz. Xafa bo'lmaysan endi. Men hech kimdan xafa bo'lmaydigan bo'lganman. To'g'ri qilasan. Lekin men sendan qattiq xafa bo'ldim. Nima? Nima mani o'ldi degan xabar keldimi? Nimaga unaqa deyapsan? Farhoddan qarzing bor ekan, eshitdim. U anu magazindan ham qarzga narsa olayotgan ekansan. Daftar to'lib ketibdi. Eng qizig'i shuncha narsani men sendan emas, begona odamdan eshitdim. Shunga xafaman, o'rtoq. Endi hech kimdan qarz emassan. To'lab qo'ydim. Lekin baribir sendan xafaman. Ko'rishamiz. Badriddin? Badriddin. O'rtoq. Nima unaqa qolsa? Bu bolalaringga taglik. O'zim ham bolalarimga shundan ishlataman. Shu. Bu bo'lsa ro'zg'orli. Buni ishlatib turasan. Ana. Nima unaqa qolsan, o'rtoq? Nima gaping esingda yo'qmi? Cho'ntaging bo'shab qolganida uni to'ldirib qo'yadigan do'stingni esingdan chiqarma degansan. Ma o'rtoq. Bilaman, oyliginggacha hali bor. Ishlatib turasan. Buni qanaqa qaytaraman? Cho'ntaging bo'shab qolganda uni to'ldiradigan do'sting borligini esdan chiqarmasang bo'ldi. O'shanda nimaga unaqa deganingni to'g'risi tushunmagandim. Mana endi tushundim. San bilan men bir-birimizni bo'shlig'imizni to'ldiradigan do'stlarmiz. Rahmat o'rtoq, boringga shukr. Sog' bo'l.